Yo, what's up? Nega kirmassizlar? Siz oppoqsizlar. Yaxshimisizlar? Tuzukmisizlar? Bola chaqa yaxshimi? Bugun sizlar bilan top 3 eng zo'r seedlarni ko'rib chiqamiz. Qani unda go. Seedni hamma qo'yishni biladi. Xo'sh, mana ko'ramiz. New degan joy bosamiz. Advanced degan joyga bosamiz. Seed degan joyga bosamiz. Bosamiz degan so'zni ko'p ishlatib yubordim. Xo'sh, birinchi bob 20 mana bo'ldi. 1 1 1 eng zo'r seedlardan biri. Bunda siz yoqtirgan piramidalar bor. Ikkitasi birlashib ketgan. Mana ko'rishinglar mumkin. Ikkitasi bir-biriga birlashib ketgan. Hozir. O't olyapmi? Narsaga. Speed control. Mana eng zo'ri yaxshi mana shu. Xo'sh, endi biz nerga seedga o'tamiz. Xo'sh, endi keyingi seedimiz bizning Mi. Bu ham eng zo'r seedlardan biri. Mana ko'rishinglar mumkin, qishloq. Mana sur har xil videolar olishinglar mumkin bu seedda. Modlar qo'shib, katta bino qurib olib, mana bunga o'xshagan emas. Rosa katta bino qurib bermaslarki, shunchalik kattaki. Meni binoni ko'rdinglarmi? Binoni kattaligini. Xo'sh, undan katta. Xo'sh, keyingi seedimizga o'tamiz. Bizning keyingi seedimiz bu 24 34. Do'stlar, adashibmiz. Boshqa seed ekan bu. Biz boshqa seedni qo'yib yuboribmiz. Mana 24 boshqasi edi bu. Bunda 3 9. Mana ko'rib olishingiz mumkin. Bitta ko'snisi ham bor, uylar bor, kompot qishlog'iga o'xshab ketadi. Har xil men kompot qishlog'ida yashadim degan videolar chiqarishingiz mumkin. Mana shuningdek zo'r videolar chiqara olasiz. Toshkalarni ham ko'rib olishim kerak-da. Xo'sh, mana kosnitsaning ichida mana bunday narsalar bor. Hozir ko'rsataman. Mana ko'rib olishinglar mumkin kosnitsalar. Shular bor. Obsidian ham bor ekan. Xo'sh. Unda do'stlar, bugungi videomiz tugadi. Sizlar bilan men Fizjon bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Paka, obuna bo'l.